Kia Bungo degani yomonidan kelib qoldi. Faqat sizlar uchun narxini ham chiroyli narxda qilib beriladi. Klassikalardan hatto betonlar bor ekan, 500 ming yurgan, 2013-yil, ikkita 120 metrli metani bor ekan. Mana shu kim bilarni eshitaling, yozib olinglar kamchiligi. Balonlari ham yaxshi holatda, urinib ketmagan, oldlari sal uringanroq, orqalari yaxshi ekan. Primerni 1 tonna yuk oladi deyapti. Men bilganlar yozib olinglar, o'zi 1 tonna ekan mana rostdan ham. Mana shunga 2 tonna tiqsa kerak. Kia Bongo 2013 500 ming yurgan, klassikalar betonlari bor. Xo'p, 13900 ga berib yuboramiz. Keyin eng vashi udar qiziqarli tomoni, mana bu qaranglar, bunga necha? Mana bunga mana. Oldik kichkina mashinalarda avtomat ko'rki yo'q, bunda avtomat ko'rki bor ekan. Xullas 500 ming yurgan, mana chexlari ajoyib zo'r bas, tuzuk. Yaxshi. Qo'llari bor. Mashinani olib, sovg'a qilish kerak faqat. Ishlatish kerak. Pulini olish kerak buni. Nima deysizlar? Mana shu Kia Bongo o'xtargan do'stlaringizga jo'natib qo'yinglar. Narxi yozdingmi? Mana shu Kia Bongo olgan bo'larmi deysiz? Kommentariy fikringizni yozib keting. Keyin mana shu Bongo o'xtargan do'stingizga jo'natib qo'ying. Siz kanalga obuna bo'lib qo'ying. Bundan keyin bundan ham yana qiziqarli mashina chiqarishda davom etamiz.